Bismillahirrahmanirrahim. Do'stlikni ikkinchi haqqi hojatini chiqarishda yordam berish. Ba'zilar agar do'stingdan hojatingni chiqarishni so'rasang, u bu ishni qilmasa, yana bir bor esiga sol. Unutib qo'ygan bo'lishi mumkin. Agar o'shini ham qilmasa, unga takbir aytib qo'yaver deyish kerak. Ibn Shuburma do'stlardan birini muhim hojatini chiqarganida do'sti unga sovg'a olib kelibdi. Nima bu degan ekanlar? Hojatini chiqarganing uchun deganda, unga qarab ol molingni. Alloh senga afiyat bersin. Shuni bilginki, agar do'stingdan hojatingda yordam so'rasang, u senga yordam bermasa, namozga tahorat qildi, uni o'lgan sanab 4 takbir aytib janozasini o'qib qo'yaver debdi ekan. Agar biz bunaqa misollardan gapirsak, salafi solihlar, o'tgan ulug'larimiz ichida do'stliklarida nihoyatda namunalar ko'p bo'lgan. Lekin afsuski hozirgi paytga kelib azizlar, do'st bo'lish, ulfat bo'lishlikda mana shu me'yorlar yo'q. Ayniqsa do'stman do'stman deb yuramiz-u, do'stiga nisbatan eng asosiy haq bo'lgan tilni tiyib sukut saqlashni bilmaymiz. Nima degani tilni tiyishlik va sukut saqlashlik. Bunda banda do'stini ayiblar haqida gapirishdan, uni g'ibat qilishidan, u bilan talashib tortishishdan va uni haqida chaqimchilik qilish hamda yomonligi haqida savol berishdan tilini tiyib sukut saqlash ekan. Bu ishni amalga oshirishda ikkita narsa yordam beradi. Birinchisi, har kim o'ziga nazar solish kerak. Agar o'zida kamchilik borini bilsa, o'zgani ham o'zidek ko'radi va kamchiligini afv etadi. Beayb faqat Haq taolo ekanligini unutmasin. Ikkinchisi, agar aybi yo'q insonni istaydigan bo'lsa, odamlar ichidan topa olmaysan. Do'st topish mumkin bo'lmay qoladi. Chunki Imom Shofiy rahmatullohi alayhi aytadilarki, musulmonlar ichida Alloh taologa to'at qilib ma'siyat qilmaydigani va aksincha ma'siyat qilib to'at qilmaydigan birorta ham yo'q. Kimning to'ati ma'siyatidan ko'p bo'lsa, o'sha adolatdan dur deganlar. Demak azizlar, do'st haqida yomon gapirishdan tilini tiyish bilan birga u haqida yomon gumon qilishlikdan ham saqlanish kerak. Hozirgi kunda ayniqsa hammamiz bir-birimiz do'st sanaymiz. Ba'zan ahli ilmlariga kelib aytadi, "Ey, men domlaning do'stiman. Men siz bilan do'st bo'ldim." Lekin u do'st shunday bo'lish kerakki, siz haqingizda yomon gap bo'lganda u gapni to'xtata bilsin. Bir-birini haqida yomon gaplarni gapirishlikdan tilini tiysin. Ana u haqiqiy do'st bo'ladi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sirdosh do'stlari bo'lgan, xizmatkorlari bo'lgan. Bir kuni bir sirni aytibdilar. Hech kimga aytma bu sirni. Ketayotganlarda Umm Sulaym chiqqan, onalari chiqqan. Anas radhiyallohu anhu o'zini onasi. "Bolam, qayerga ketyapsan? Mana bu joyga ketyapman. Nimaga?" Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ish buyurdi. "Nima ish deganda ayta olmayman," dedilar. Chunki bu sir dedi. Onasiga ham aytmadi, chunki sizni bir odam sirdosh qilib tanlagan bo'lsa, demak siz uni do'stisiz. Hattoki payg'ambarimiz alayhissalom siz birortasi bilan gaplashib turgan bo'lsangiz, sizga bir gapni gapirayotganda u yoq-yoqqa qarab-qarab qo'yayotgan bo'lsa, bu sizga tabiiy sir bo'ladi. Ya'ni uni gapirgan gapini hech kim eshitishni xohlamaganini o'zini gapirish muomalasida bildirsa ham, buni boshqalarga bildirmaslik kerak. Afsuski hozir juda yomon bo'ldi. Ayniqsa mana bu internet balosi chiqqandan keyin sirlar ochiladigan daryoga aylandi. Bir insonda biror-bir kamchiligi bo'lsa, darhol telefoniga yozyapti-da, butun Telegram orqali hammaga tarqatilyapti. Eng yomoni shu ishni qilayotgan sizni do'stingiz man deb yurgan odam. Yoningizda turib, sizni qilayotgan salbiy holatlaringizmi, kulgili holatga tushadimi, yiqilib tushadimi yoki gapida xato qiladimi? Mana buni yozib, o'z butun dunyoga tarqatyapti. Aslida bu sir saqlanadigan narsa edi. Bu mu'min musulmonlarni bir-birlariga ulfatchilik, birodarchilik haqqiga xiyonat hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Al-hubbu fillah wal-bughdu fillah" ta do'st bo'lishlik uchun Alloh uchun yaxshi ko'ring, Alloh uchun yomon ko'ring. Ya'ni Alloh uchun yaxshi ko'rish deganda bu odamni faqatgina Alloh haq azza va jalla yo'lida yaxshi ko'rasiz. Mana bu eng muhim narsa. Bu do'stlik xoh birga o'qiyotgan do'stlari orasida bo'lsin. Birga ishlayotganlar orasida bo'lishi mumkin. Hatto bu do'stlik er va xotin orasida ham bo'lishi mumkin. Akukalar orasida bo'lishi mumkin. Qancha biz bir-birimiz bilan Alloh uchun do'st bo'lishlikni, Alloh uchun yaxshi ko'rishlikni harakatida bo'lsak, qiyomat qoyim bo'lganda inshaalloh Allohning arshini soyasidan joy olamiz. Ba'zan inson yaxshi do'st topadi-yu, lekin u do'sti orqali unga musibat yetadi. Masalan, do'st tanlashlikda hozir juda ko'pchilik internetda do'st tanlayapti. Yo'q azizlar, bu do'stlik emas. Siz uni tanimayapsiz. Bu yolg'on ustiga qurilyapti. Uni u yerdagi ismi ham yolg'on, o'zi ham yolg'on.
u do'st shunday do'stki, uni siz ko'rasiz, uni iymonini, uni taqvosini, uni qay darajada yaxshiligini. Biz so'zimizni avvalida aytib o'tgandek, shunday do'st bo'lsinki, siz bir gunohlar qilmoqchi bo'lganingizda gunohdan qaytarib Allohni eslatsin, Allohni eslamoqchi bo'lganingizda birga eslasin. Mana bunday do'st sizni yaxshilikka yetaklaydigan, yomonlikdan qaytaradigan do'st bo'lishi kerak. Ayiq do'st deb qo'yamiz. Bir inson ayiq bilan do'st bo'lgan ekan. Do'sti unga juda qadrdon ayiq. Har kuni uxlayotganda pashasini qo'rib yotar ekan, pasha arilar chaqmasin deb. Bir kuni do'sti yotsa bir ari uchib kelib, yuziga qo'n beribdi. Haligi ayiq arini haydasa yana qaytib kelibdi, haydasa yana qaytib kelibdi. Do'stini ari chaqib olishdan qo'rqqan ayiq kattakon bir xarsang toshni olib, ari do'stini boshiga qo'nib turgan holatda arini o'ldirishlik uchun haligi tosh bilan do'stini boshiga uribdi. Asli maqsad arini o'ldirish bo'lgan, lekin do'sti nobud bo'ldi. Shuning uchun ba'zida do'st bo'lib turib, mana shunday sizga zarar keltiradigan ishni qilib qo'ysa, xalqimiz orasida bu ayiq do'sta deb qo'yar ekan. Ayiq do'st bo'lmaslik kerak. Do'st unga yaxshilik, unga ezgulik, unga amri ma'ruf, nahy munkar qiladigan do'st bo'lmoqligi kerak. Mana shunday do'stlarimizni Alloh ziyoda qilsin. Qiyomat qoyim bo'lganda arshni soyasida birga turishlikni Alloh nasib qilsin. Bismillahi rohmani rohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala ashrafil mursalin. Muhtaram azizlar, ijtimoiy masalalar bo'yicha qilayotgan turkum suhbatimizni davom ettiramiz. O'tgangi suhbatda qaynonalarni vazifalari, ularning kelinlariga mehri oqibatli bo'lishligini gapirgan edik. Bugun esa muhtarama kelinlarimizni vazifalari, qaynona oldidagi burchlari, turmush o'rtog'ini rozi qilishlik, qaynota qaynonaning duolarini olishlik haqida inshaalloh suhbatlashamiz. Shuning uchun ruxsatinglar bilan bugun barcha kelinlarga o'zimizni islomiy nuqtai nazardan dinimizni nasihatlarini yetkazamiz. Bizni tinglab turgan muhtarama kelinlarimiz, opa singillarimiz, go'zal qizlarimiz, avvalasiz aziza kelinlarimizga Alloh haqqazza va jalla ulkan savoblarni bersin. Sizlar juda katta jasorat qilasizlar. O'zingiz tug'ilib o'sgan xonadondan ota-onangizga endigina xizmatini qilishlikka yaroqli bo'lganingizda, endi bir katta bir oilaning bekasi bo'lishlikka majbur bo'lasizlar. Allohning irodasi deb payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnati deb qabul qilib, ota-onangizning raylarini qaytarmasdan rozi bo'lib, boshqa xonadonga ko'chib o'tasizlar. Shuning uchun ham siz mushtipar kelinlarimizga mana shu qilgan xizmatlaringiz taqdirga tan berganligingiz uchun ham Alloh sizga juda katta mukofotlarni va'da qildi. Mana shu mukofotlardan bittasi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, qaysi bir ayol Allohning buyrug'ini bajargandan keyin erini rozi qilib bu dunyodan o'tarkan jannatni xohlagan eshigidan kirib oladi dedilar. Siz aziza qizlarimiz, go'zal kelinlarimiz, Allohning buyrug'ini bajarib, turmush o'rtog'ingizni rozi qilsangiz, jannatni xohlagan darvozasidan kirib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Alloh sizlarni barchalaringizni mana shu darvoza oldida ko'rishtirsin. Lekin besh barmoq barobar bo'lmagani kabi, hayot doim bir xil bo'lmagani kabi, yuqorida biz aytib o'tgandek, qaynona onani o'rnida onadek mehribon bo'lib, kelinlarini boshini silab, go'zal qizim deydigan qaynonalar bo'lib, ularning orasida kelinlarga yomon munosabatda bo'lgan qaynonalar bor bo'lgani kabi, kelinlar ichida ham o'sha xonadonda o'zini o'rnini yaxshi bilmaydigan, qaynonaga zulm qiladigan kelinlar ham hozir ko'payib bormoqda. Go'yoki kelin bu uyga kelgandan keyin turmush o'rtog'i uni mulkiga aylanadi. Kelinlar aytadiki, men sizga turmushga chiqdimmi? Demak, siz meni deyishingiz kerak. Ona o'z yo'liga, otangiz o'z yo'liga, lekin men sizni turmush o'rtog'ingizman. Men sizga bola dunyoga kelgizadiganman. Men sizni baxtli qiladiganman degan talablarni qo'yib, kuyov to'ramizni xijolat holatga qo'yib qo'ymaslik kerak. Yaqinda bir kelinimiz mana oldimga kelib bir savol beryapti. Shariat bo'yicha men qaynonami yoki qaynotami xizmatini qilishlikka majburmanmi yoki majbur emasmanmi? Qiyomat qoyim bo'lganda mendan qaynotingni, qaynoningni xizmatini qildingmi deb Alloh so'raydimi yoki eringni xizmatini qildingmi deb so'raydimi? Qaysinisi to'g'ri deb savol berdi. Oldida bir ayol bor, qaynonasimi yoki boshqasimi, hatto turmush o'rtog'i ham o'tiribdi. Idoraga kelib so'rayapti. Men kelinga endi albatta shariat bo'yicha javob berishim kerak. Aytdimki, muhtarama kelin,
Albatta shariat bo'yicha siz faqat eringizni rozi qilishga buyurilgansiz. Shunday ekan, boshqalar hamma qiladigan xizmatlaringiz bu sizning himmatingiz, sizning iltifotingiz dedi. Kelin turmush o'rtog'iga qarab ko'rdingizmi? Demak, meni majburlashga haqqingiz yo'q deyapti. Kelin qaynonamning xizmatini qilishlikka majburlash yo'q. Men faqat sizni rozi qilishim kerak deyapti. Men kelinga qarata aytdim va buni barcha kelinlarga aytmoqchiman. Haqiqatda ham ayol kishi erini rozi qilishlikka buyurilgan. Lekin keling, tenam fikr bilan qaraylik. Qaysi erkak kishi onasini behurmat qilgan ayoldan rozi bo'ladi? Qaysi erkak kishi otasini behurmat qilgan ayoldan rozi bo'ladi? Siz eringizni rozi qilmoqchimisiz? Unda eringizni, ota-onasini hurmat qiling. Bu uning uchun juda katta sharaf bo'ladi. Albatta, kelin avvalgi suhbatlarimizda aytib o'tganimizdek cho'ri, joriya, xizmatkor emas. Kelin o'zini odobi bilan go'zal, o'zini xulqi bilan go'zal. Bu urfda, odatimizda bor. Qadim-qadimdan ertalab turib, qaynonasiga shirin choylarni damlab, qaynotasini qo'llariga suv quyib, assalomu alaykum, yaxshi o'tib turdingizmi otajon? Yaxshi o'tib turdingizmi onajon deb ularga go'zal munosabatni bildirib, har qancha turmush o'rtog'i bilan biror gap so'z bo'lgan bo'lsa ham, qaynota qaynonani oldida kulib turadigan bo'lsa, bu qaynona uchun ham, qaynota uchun ham katta bir baxt, uyga nur to'lib ketadi. Qolaversa, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning o'rgatishlari ham shunday bo'lgan. Biz kattalarni hurmat qilishlikka, kichiklarga rahm qilishlikka buyurilganmiz. Kattalarni hurmat qilmagan, kichiklarga rahm qilmagan bizning ummatimiz emas dedilar payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam. Kelin bir hikoya keltiray muhtarama kelinimiz. Bir kelin nihoyatda qaynonasidan bezor bo'libdi. Qaynonasi juda zulm qilar ekan, uydagi oila a'zolari zulm qilar ekan, mana shundan bezor bo'lib hech kimga bildirmasdan bir tabibni oldiga boribdi. Tabibga iltimos qilibdi: "Muhtaram tabib janoblari, bugun siz bilan gaplashadigan gapimiz bizni oramizda sir bo'lib qolishligi kerak" deb. "Gapiring" debdilar tabib. "Menga bir dori bering. Mana shu dorini men asta-asta ovqatga qo'shib bersam, o'shni ichgan odam o'lib qolsin zaharlanib. Lekin buni men qilganim bilmaslik kerak" debdi. "Kimni o'ldirmoqchisiz?" deb qaynonasidan bezor bo'lganini bildiribdi. Tabib: "Bu ancha qimmat bo'ladi-da" debdi. "Mayli, qancha tillo bo'lsa beray" debdi kelin. "Shunchalik to'ydim" debdi. Kelindan haligi haqni olib, tabib qo'liga zahar giyoh beribdi. "Mana buni ovqatiga qo'shib berasiz. Bir oy yoki 40 kunda ta'sir qiladi. Chunki bir pasta o'ldirib qo'ysangiz sizdan gumonlanib qoladi. Asta berib boraverasiz, sekin-sekin berib boraverasizda, shunda u ayol oxiri o'ladi. Buni qilayotganingizda siringiz ochilib qolmasligi uchun nihoyatda xushmuomala bo'ling. Sizni so'ksa ham kulib turing, qattiq gapirsa ham e'tibor bermang. Faqat xizmatini qiling, yaxshiligini qilib turingda ora-orada shu ovqatiga buni solib beravering. Shunda sizdan keyin gumon qilinmaydi" dedi. Haligi kelin o'sha zaharni olib ketdi. Har kuni qaynonasini ovqatiga qo'shib berar ekan, har kuni solar ekan, qaynona qattiq gapirsa kular ekan, so'ksa uzr so'rar ekan. Shunaqa muomala qilib yuraveribdi. Har kuni kim dashnom bersa ham qulluq deyar ekan, boshqa qilar ekan. Oxir qaynona hayron bo'lib ba'zilarga aytar ekan: "Kelinim o'zgarib qoldi ya, ajoyib bo'lib qoldi. Gapirsak gap qaytarmaydi, biror tanbih bersak qabul qiladi, bizga qarab kulib turadi. Alloh shunaqa ham kelinni bizga beradimi?" deyishni boshladi. Alal oqibat shunaqa bo'ldiki, bir necha kun o'tgandan keyin kelin qaynonasini yaxshi ko'rib qoldi. Shunday bir munosabatlari zo'r bo'lib ketdiki, odamlarga maqtansa arziydigan. Birdan kelinni esiga tushib ketdi. Axir u har kuni zahar beryapti-ku. Yugurganicha tabibni oldiga bordi. "Muhtaram tabib, endi zahar kesadigan biror narsa bering. Men qaynonamga bilmasdan buni bergan ekanman. Aslida qaynonam yaxshi odam ekanlar. Hozir juda menga yaxshi munosabatda bo'lyaptilar" deganida tabib kuldilar. "Nega kulyapsiz?" dedi qizim. "Yaxshilagan narsa giyoh emas, balki aslida sizning xulqingiz. Siz chiroyli huquqda bo'lganligingiz uchun qaynonangiz sizni yaxshi ko'rib qoldi. Zaharga kelsak, men sizga hech qanaqa zahar bermaganman. Balki ovqatga qo'shadigan bir giyoh berganman, xolos. Aslida bu muolajani sizni o'zingiz, sizni tilingiz qildi" deb aytgan ekan. Demak, muhtarama kelinimiz qancha shirin suxon bo'lsalar, qancha shirin so'z bo'lsalar, mana shu munosabatlarida unga nisbatan qaynona ham, qaynota ham o'zgarib boradi. Bir narsani esdan chiqarmaslik kerakki, muhtarama kelinimiz, eringizni rozi qilishlik bilan jannatga kirish imkoniyatini topar ekansiz, sizni eringiz, juft halolingiz esa onasini rozi qilishlik bilan jannatga kirish imkoniyatini topadi.
turmush o'rtog'ingiz jannatga kirishini xohlasangiz, birgalashib uning onasini xizmatini qilasiz, duosini olasiz. Muhtarama kelinimiz, turmush o'rtog'ingizni o'z onasiga hech qachon qarshi qo'ymang. Ba'zan kelinlarimiz shunaqa holatga tushib qoladilar. Ko'ryaptilar, mana bizning idoramizga ham kelyapti, biz aralashyapmiz. Hattoki xafa bo'ladilarki, qaynonam dedilar, menga qattiq-qattiq gapiruvdilar. Men haq bo'lsam ham, erim menga hech narsa yonimni olmadi. Go'zal kelinimiz, o'zingiz o'ylab ko'ring. Har qaysi erkak kishi ayolini oldida onasiga siz noto'g'ri gapiryapsiz, ayolim to'g'ri deb ayta oladi. Turmush o'rtog'ingizni xijolatchilikka qo'ymang-da. Qanday qilib aytadi bu narsani? Albatta u sizga nisbatan aytadi. Sen xato gapiryapsan, sen noto'g'ri qilyapsan, onam to'g'ri qilyapti deydi. Chunki siz bu narsani tushunmaysiz. Men o'tgangi qaynonalarga bergan nasihatimda aytgan edimki, siz keliningizga nima qilsangiz, qizingiz shu narsani ko'radi deb. Endi bu tomonda shunaqa qoida bor ekan. Muhtarama kelinlarimiz, siz qaynoningizga qanaqa munosabatda bo'lsangiz, vaqtiki kelib kelinlaringizdan qaytadi. Siz bugun qaynoningizni jerkayotgan bo'lsangiz, siz bugun qaynoningizga beodoblik qilayotgan bo'lsangiz, erkalatib boqqan o'g'lingizni ayoli ertaga xuddi shu narsa bilan sizga javob qaytaradi. Chunki bu dunyo mana shunday, har doim qilingan har bir xato uchun javobgar qilib qo'yadi. Bu dunyoda bo'lmasa, u dunyoda javob beramiz. Shunday ekan, ertaga siz avaylab, asrab boqayotgan o'g'lingizni baxtli, saodatli bo'lishini xohlasangiz, unga yaxshi bir kelin olib, uni rohatini ko'raman desangiz, o'zingiz qaynon ingizga, qaynotingizga, oila a'zolaringizga yaxshi munosabatda bo'ling. Shirin suhbatli bo'ling. Chunki eng oliy janoblik insonda yaxshi xulqligidadir. Vaziyatga to'g'ri baho bering. Turmush o'rtog'ingizni qo'lidan kelmaydigan narsani talab qilmang. Qaynoningizni oldida doim parvona bo'ling. Ularning duosini oling. Ular g'animatdir. Qancha kelinlarni ko'rdik, qaynonalari o'tib ketgandan keyin qadriga yetib duo qiladilar. Qaynonam borligida turmush o'rtog'im menga munosabati boshqacharoq edi. Qaynonamdan keyin o'zgarib qoldi deb shikoyat qilgan qanchasini ko'ryapmiz. Shunday ekan, hozir siz hayot bo'lib turganda qaynoningizni, qaynotingizni duolarini oling. Mana shunda inshaalloh siz dunyodagi eng baxtli kelinlarga aylanasiz. Alloh sizga baxt va saodat, go'zal hayot ato qilsin.